Assalomu alaykum. Hurmatli futbol ishqibozlari. 18-chi va 23-chi oktyabr kunlari Andijon viloyatida, Andijon shahrida 2006-2005 yilda tug'ilgan o'smirlar o'rtasida O'zbekiston chempionati bo'lib o'tyapti. Kelgusida agar mana shunaqa ko'p musobaqalar tashkil etilsa, yoshlarga yana bundan ham yaxshi e'tibor berilsa, O'zbekiston futboli Olimpiya terma jamoalari, milliy terma jamoasi yaxshi iqtidorli ballar bilan to'ldiradigan o'taman. Men o'zimni mana shu Qashqadaryo rahbarlar nomidan, futbol assotsiatsiyasi nomidan, murabbiylar nomidan, shogirdlarimiz nomidan mana shu tashkilotchilarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sababi men oxirgi paytda bunaqa musobaqa o'tkazilganini hal ko'rganman. Saviya darajada juda yuqorida o'tilyapti. Sababi birinchi tashkilotchilik darajasi yuqori darajada va hakamlar odilona, shaffoflik bilan o'yinlarni o'tkazib borishyapti. Buni shu ishtirokchi yosh bolalar ham his etyapti. Shuning uchun men o'ylayman, agar biz kelgusida mana shunday musobaqalarni olib borsak, biz ko'p yaxshi natijalarga erishamiz deb o'ylayman. Assalomu alaykum. Musobaqa a'lo ko'tarinki kayfiyatda o'tmoqda. Hammasi haqqoniy. Hakamlar shaffof boshqaryapti. Musobaqa tashkilotchilariga va yurtboshimizga minnatdorchilik bildiramiz va biz O'zbekiston bayrog'ini yuqori arenalarda ko'tarishga va'da beramiz. Hammasi haqqoniy bo'lyapti va har bir o'yinni YouTube orqali jonli efirda olib boryapti. Bizga bu narsa ko'tarinki kayfiyat va qo'shimcha kuch bag'ishlayapti. Rahmat. 17 oktyabrdan 23 oktyabrgacha Respublika chempionati Andijon shahrida bo'lib o'tdi. Mana biz 18-da Andijon shahriga yetib keldik. Andijon shahriga yetib kelganda bizani Andijon federatsiyasidan bolalar treneri hammasi kutib olib mehmonxonaga joylashtirishdi. Joylashib o'sha kuni kechqurun matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Men mana 4-yil respublika chempionatiga kelayotgan bo'lsam, bunaqa nima tashkil ishlarini ko'rmaganim. Birinchi marta Andijon shahrida ko'rdim. Mana bugun o'yinni ikkinchi o'yinlarni musobaqaning ikkinchi kuni. İkinci günü de biz Qashqadaryo komandasining o'ynashga keldik. Kelgan paytimizda hakamlarni sudyalik qilayotganlarini ko'rib men hayratda qoldim. Nimaga siz Andijon komandasimi yo boshqa Toshkent komandasimi, Qashqadaryomi, Surxondaryomi hammaga bir xil xolisona baho berib hakamlik qilishyapti. Sharoit yaxshi. Bolalarga yechinadigan razvodkalar bor. Bolalarni suvlar bilan, boshqa narsalar bilan hamma narsani ta'minlab turishdi.